Yetishguncha g'arib bo'lasiz, keyin baxtga habib bo'lasiz. Salkam siz ham tabib bo'lasiz, ayolingiz shifokor bo'lsa. Tulporingiz chaqin bo'ladi, apteka ham yaqin bo'ladi. Uyda spirt tekin bo'ladi, ayolingiz shifokor bo'lsa. Kasal kelar kunduzu tuni, uyda cheklab bo'lmaydi shuni. Haydovchisi bo'lasiz uni, ayolingiz shifokor bo'lsa. Doim bo'lar sizga hamsoya, ish qilmaysiz sira nojo'ya, gigiyenaga qilasiz rioya, ayolingiz shifokor bo'lsa. Eng muhimi kasal bo'lmaysiz, dard oldida o'sal bo'lmaysiz, dejur bo'lsa yolg'iz uxlaysiz, ayolingiz shifokor bo'lsa. Izlanmaysiz ukolga odam, xursand bo'lar qo'ni-qo'shni ham. Faqat undan maoshingiz kam, ayolingiz shifokor bo'lsa. Baxt qasrida taxtli bo'lasiz, cho'ntagi ham naqdli bo'lasiz. Baxtlilardan baxtli bo'lasiz, ayolingiz shifokor bo'lsa. Shifokor bo'lsa, shifokor.